Zigmund Freud iqtiboslari. O'zingizda depressiyani tashxislashdan avval ahmoqlar qurshovida emasligingizga ishonch hosil qiling. Sizning shaxsiyatingiz ko'lami sizni g'azablantirishi mumkin bo'lgan muammoning hajmi bilan belgilanadi. Ahmoq insonning birinchi belgisi bu uyatning mutlaqo yo'qligi. O'zingizni taqqoslashingiz kerak bo'lgan yagona odam bu o'tmishdagi siz. Va siz yaxshiroq bo'lishingiz kerak bo'lgan yagona odam bu bugungisiz. Har bir ayol qanchalik kuchli bo'lishdan qat'iy nazar o'zidan kuchliroq erkakka bo'ysunishni xohlaydi. Sabr bilan vaqt isrofi o'rtasida farq bor. Agar siz kitobni tushunmasangiz, unda siz johilsiz, muallif emas. Hayotda hech narsa kasallik va ahmoqlikchalik qimmatga tushmaydi. Ayol uchun o'z maqsadlaridan voz kechuvchi erkak oxir oqibat uni ham, buni ham yo'qotadi. Agar meni tanqid qilishsa, himoyalanishga tayyorman. Ammo maqtovga qarshi ojizman. Muammoni tan olish uni yechimining yarmidir. Hech narsa tasodifiy emas. Hamma narsaning asosiy sababi bor. Tush bizga qanchalik g'alati tuyulsa, uning ma'nosi shunchalik chuqurroq bo'ladi. Butun hayoti mobaynida onaning suyukli farzandi bo'lgan odam g'oliblik va omadga ishonch hissini o'z ichiga singdiradi. Bu ko'p hollarda haqiqiy muvaffaqiyatga olib keladi. Ko'tarib yurish mumkin bo'lgan eng og'ir yuk bu qabul qilinmagan qaror. Odamlar o'zlari o'ylagandan ko'ra axloqliroq va o'zlari tasavvur qilgandan ham axloqsizroqdir. Ilon terisini tashlamasa nobud bo'lgani kabi, keraksiz fikrlardan xalos bo'lmagan ong ham oqsaydi. Omma hech qachon haqiqatga intilmagan. Ular shirin yolg'onsiz yashay olmaydi. Har bir insonning boshqalardan yashiradigan va hatto o'ziga o'zi tan olmaydigan istaklari mavjud. Bugun kitob yoqayotgan millat ertaga odamlarni ham yoqadi. Inson ruhiy xastaligining siri bolalikning ichki dramalarida yashiringan. Ushbu dramalarning tubiga yeting va shifoni topasiz. Jinsiy aloqaning cheklanishi uning qiymatini oshishiga olib keladi. Biz dunyoga yolg'iz kelamiz.
va uni yolg'iz tark etamiz. Aytilishi kerak bo'lgan barcha gaplar aytib bo'lingan, lekin hech kim eshitmaganligi sababli yana aytilishi lozim.